Savol. Ro'zani buzadigan holatlar nimalardan iborat? Ro'zani buzadigan holatlar odatda umumiy qilib oladigan bo'lsak, bitta qonun qoidasini aytib o'tishimiz kerak. Insonning ichiga odatiy yo'llar orqali kiradigan har qanday narsa uni ro'zasini buzadi. Masalan, buni quyidagicha qiyos qilinadi. Insonning ichidan chiqadigan narsalar najas bo'lsa, tahoratni sindiradi. Va insonning ichiga kiradigan narsalar bo'lsa, odatiy yo'llardan kiradigan bo'lsa, u ro'zasini buzadi. Aytaylik, og'zidan bo'lsin, burnidan bo'lsin, yoki ikki jinsiy a'zolari taraflaridan bo'lsin, davolanish va hokazo ozuqalantirish ma'nosida biror bir narsa kiritiladigan bo'lsa, demak, ro'zasi buziladi. Endi ro'zani buzadigan amallar nihoyatda ko'p. Ularni ba'zi birlarini ma'lumot sifatida aytib o'tamiz. Masalan, aytaylik, oziq-ovqat mahsuloti hisoblanmasa ham, inson tanovul qilishlikka tabiati tortmasa ham, lekin shu narsa ichiga kirsa, baribir ro'zani buzadi. Misol uchun, xom guruch. Inson o'zi tabiati tortib, xom guruchni iste'mol qilmaydi. Yoki pishirilmagan xamirni olaylik. Tabiati tortmaydi. Yoki biror narsa aralashtirilmagan unni o'zini, kepagini o'zini iste'mol qilish umuman tabiatga to'g'ri kelmaydi. Ammo kimlardir shunga o'rgangan bo'lsa, yoki qasddan ozuqalanish ma'nosida bo'lsin, shu narsalarni iste'mol qiladigan bo'lsa ham baribir ro'za ochiladi. To'g'ri, bu ozuqat emas-ku deyishimiz mumkin, lekin shariat shuni belgilagan, toki inson o'zini biror bir narsaga yeyish va ichishga bo'lgan ehtiyojini mutlaqo jilovlashni o'rganish kerak. Agar guruchga, xom guruchni iste'mol qilishga ruxsat berilsa yoki xamirni iste'mol qilishga ruxsat berilsa, ba'zi bir insonlar shunga o'rganib olib, shu bilan ham ozuqalanishi mumkin. Mana shuning uchun shariatimiz mutlaqo chegarani belgilab bergan, u chegaradan o'tib bo'lmaydi. Yoki bir daniga ko'p tuzni yeb yuborsa ham ro'zasi ochiladi va albatta qazosini tutadi. Hech qaysi bir inson ko'p tuzni iste'mol qilishi mumkin emas. Ammo bu ham haligi gap. Inson nimadandir tatib ko'ryapti o'sha tuzni yoki ko'proq iste'mol qilib ko'ryapti. Shunaqa qiladigan bo'lsa ham ro'zasi ochilar ekan, ro'zasi buzilar ekan, chunki nafsini tiymadi, sabr qanoatini o'ziga shior qilib olmadi va ro'zani shartlaridan birini buzdi. Shuning uchun ham uni ro'zasi ochilib ketadi. Pishmagan mevani yesa ham xuddi shundoq bo'ladi. Shunday mevalar borki, pishmagan holatda mutlaqo uni iste'mol qilishlikni insonning tabiati tortmaydi. Ammo shunday mevalar borki, pishganiga nisbatan pishmagani balki xushtamroq bo'ladi, iste'moli qulayroq bo'ladi. Qaysi biri bo'lishidan qat'iy nazar, pishmagan mevani yesa ham baribir ro'zasi ochilar ekan. Yoki tishlari orasida qolib ketgan no'xatdan kattaroq bo'lgan narsani iste'mol qilish bilan ham ro'za ochiladi. Gohida shunday holatlar ham bo'ladi. Tishi to'kilganlar bor, tishi kavak bo'lganlar bor. Ana shu oralarida no'xatdan kattaroq narsa, no'xatdek narsa qolib ketgan bo'lsa-yu, shu narsani tishini orasidan chiqarib yutib yuboradigan bo'lsa ham ro'zasi ochiladi. Danak, paxta, qog'oz, teri yesa ham insonning ro'zasi ochilar ekan. Odatda bular ham inson iste'mol qilmaydigan narsalar. Lekin shuni iste'mol qilar ekan, qasddan iste'mol qiladigan bo'lsa, albatta ro'zasi ochiladi, chunki u iste'mol qiluvchi degan ma'noga ega bo'lgan bo'ladi. Hattoki tosh, temir parchasi, tuproq, tangaga o'xshash narsalarni yutib yuborsa ham ro'zasi ochiladi. O'z amali bilan ichiga tutun kirgizsa ham ro'zasi ochiladi. Bu narsani ko'proq tamaki mahsulotlarini iste'mol qilayotganlar yoki chilim chekayotganlar bilishlari kerak. Ana shu narsa qasddan bo'lsa ham ro'zasi ochiladi. Yoki biror bir kasal bo'lganligi tufayli istamalaganligi yoki tumov, gripp dardiga duchor bo'lganligi tufayli issiqni tutatib yoki boshqa bir dorivor narsalarni tutatib davolanish ma'nosida qasddan ichiga shu tutunni, bug'ni yutadigan bo'lsa ham ro'zasi ochiladi. Qulog'iga moy tomizsa ham ro'zasi ochiladi, lekin suv tomizadigan bo'lsa ro'zasi ochilmaydi. Sababi moy davolanish ma'nosida tomiziladi va moy sekin-sekin sirqib-sirqib insonning dimog'igacha yetib boradi.
Ammo quloqqa suv bo'lsa, suv davolanish ma'nosida tomizilmaydi. Suv yog'dagi xususiyat suvda yo'q. U sekin-sekinlik bilan oqib-oqib, sirqib-sirqib dimog'ga borishi xavfi yo'q bo'lganligi tufayli quloqqa suv kirib ketib qoladigan bo'lsa, ro'zasi ochilmaydi. Qasddan og'zi to'lib qussa ham qazo tutadi. Agar ro'zaligi esdan chiqqan, og'zi to'lmay qusgan, taom emas balg'am qusgan bo'lsa, ro'zasi ochilmaydi. Demak, insonlar bor, balki ko'p taom yeb qo'yganligidan saharlikda qiynalib qoladigan bo'lsa, shuni qusib tashlagani afzalroq deb turib, o'zi atilib qo'lini tomog'iga tiqibmi yoki boshqa bir sun'iy uslub bilan qusadigan bo'lsa, yegan taomlarini, ana shunda ham demak uni ro'zasi ochilib ketar ekan. G'izo va davoni bemorlik, safar, majburlash, xato, beparvolik yoki shubha kabi shar'iy uzrlar ila tanovul qilsa, qazosini tutib beradi. Oziq-ovqat mahsulotlari bo'lsin yoki davolanish uchun iste'mol qilinadigan hab dorilar bo'lsin, boshqa dorilar bo'lsin, shularni iste'mol qilishlik bilan ham demak ro'za ochilar ekan. Og'zini chayib turganda xato qilib suv ichiga ketib qolsa ham ro'zasi ochiladi, qazo tutadi, lekin kafforat bo'lmaydi. Demak, shuning uchun ham ro'za tutgan inson hattoki tahorat olayotgan paytida yoki g'usl olayotgan paytida ham tomog'ini g'arg'ala qilib chayishdan saqlanish kerak. Tomog'ini og'zini nomagagina chaysa bo'ldi. G'arg'ala qilsa ichiga suv ketib qolishi xavfi bor. Shuning uchun ro'za paytida g'arg'ala qilmasdan chaygani afzal. Agar mabodo ketib qoladigan bo'lsa, bir kuniga bir kun qazo tutishi vojib bo'ladi. Ayol kishi xizmatga yaramay qolaman deb taom yesa ham qazo vojib bo'ladi, kafforat vojib bo'lmaydi. Shuni ham bilishimiz kerakki, shunday ayollar bor, ularning xizmatlari nihoyatda ko'p. Ularning turmush o'rtoqlari o'ta qaysar bo'lganliklari, johil bo'lganliklari sababli ayolini ro'zador holatda ham xizmatga majburlashi mumkin. Ularni zo'rlashi mumkin. Ana shunday holatlarda ayollar ojiza, erlarining xizmatlarini qilmasalar bo'lmaydilar. Shundan boshqa chora yo'q bo'ladigan bo'lsa, demak ular mabodo xizmatga yaramay qolishdan qo'rqib, biror halokat bo'lish xavfi bo'ladigan bo'lsa, biror narsa yeb yuborsalar ro'zasi ochiladi, lekin kafforat tutib bermaydilar. Aslida o'z xohishi bilan ochadigan bo'lsa ro'zani, qasddan ochadigan bo'lsa kafforat ham tutish kerak edi, lekin bu ayolga uzr bo'lganligi tufayli kafforat tutmaydi, balki qazosini o'zini tutib beradi. Shunday qilib, demak ro'zani ochadigan amallar nihoyatda ko'p. Ro'zani ochmaydigan amallar ham bor, ro'zadorga makruh bo'ladigan amallar ham bor. Ularni hammalarini bir suhbatning o'zida gapirib berishni imkoniyati yo'q. Umumiy qonun qoida shuni bilishimiz kerakki, ilojini boricha ichimizga odatiy yo'llar orqali biror bir narsa kiritmasligimiz kerak. Odatiy yo'llardan tashqari nima bo'lishi mumkin deganda, masalan, oyog'imizni suvga botirib o'tiradigan bo'lsak, butun vujudimiz soviydi, muzlaydi, salqinlanadi. Mana shu holatda ro'za buzilmaydi, chunki bu salqinlanish teri orqali, bizning etimiz orqali vujudimizga tarqiyapti. Bunday holatlarda ro'zaga zarari yo'q. Yoki ko'ylagini nam qilib olib, yozi chilla kunlarda ro'za kelgan paytida nam qilib olib ko'ylagini kiyib olish bor. Bir ozgina bo'lsa-da tana rohatlanadi, tana salqinlanadi. Shunda ham ichkariga salqinlik yetib borgan bo'lsa ham baribir ro'za ochilmaydi. Yoki boshini ho'llab olishlik bor, badaniga suv bilan chayib olishlik bor va hokazolar borki, bular orqali ro'za ochilmasligini ham bilib o'tishimiz kerak.